eshitdinglar mana nima bo'lganini? Iflos ekan odam. O'sha tanish odam aniq kirgan o'sha uyda shu yotganmi nima bo'lgan bilmayman. Shu kim urib so'yib spalini sudrab koridorga olib chiqibdi. Go'li qilib o'ldirib ishini xuplab ketib yuboribdi. Qani ko'chalarda kamera bo'lgan ekan. Yo'g'i o'shitlarni hammi. Tirilik. Shunday ham chiqibdimi? 2 kun bo'pti. 2 kun oldin o'ldirishgan ekan, kecha yo'q edi efirda. Voy, alo. Ой, сингл. Я могу сюда. Алло. Что, уж на хсенчали вахсилер, что уже что-то, а? А, ну, сукар, да, там, я могу легать на сукар, да? Курди, я могу сюда, когда кунда кеткер, а? Hozirgi holatda faqat sog'lig'ingizga e'tibor bering. Chunki ko'rib turibsiz, dollar 150 ga chiqib ketyapti. Akalar, qaranglar. Ozdiradigan mahsulotlarimiz bor, ozdiradigan opalarimiz so'rashadi juda ko'p. Xo'p, mana Black Panther bir oy davomida 10-15 kg ozdiradi. Fazorlarni, mamluqa mahsulotlarni juda ham yaxshi bilasizlar. 10-12 kg ozdiradi bir oy davomida. Original mahsulotlar qolaversa, gijjasi bor akalarimizga mana bu gijjani yo'qotadigan, semirtiradigan mahsulotlarimiz turibdi. Faqat bularni skidka bilan hozirgi holatda imini vaqt ko'rib turibsizlar. Dollar ko'tarilib ketganda narx ko'tarmasdan ushlab turibmiz sizlar uchun. Videoni past nomer qoldiraman, telefon qilinglar. Ne telefon qilishni olmagan ekanmi? Ovurmabdi, mashinasi ko'chada turgan ekan. Kim borib uyining eshigini buzdirib ochtirishibdi. Ibo. Qatta o'lib yotgan ekan. Qatta o'lib yotgan ekan. Kalit kirurishdami? Biz sizni kusraz ko'rishibdimi? A? Goli ekanmi? Yo'g'i. Bila, faqat pichoqlagan bo'ldimi? Spalnidan sudrab olib chiqqan. Aloqada bo'lganmi? Voy bila. Eshitdinglarmi? Nima degani bo'ldi? O'sha bo'ldi degani o'sha o'ldirganlarni baribir pichatkasi topiladi. Eshitdinglarmi nima bo'lganini? Iflos ekan odam. O'sha tanish odam aniq kirgan, o'sha uyda shu yotganmi nima bo'lgan bilmayman. Shu kim urib so'yib spalini sudrab koridorga olib chiqibdi. Go'li qilib o'ldirib ishini xuplab ketib yuboribdi. Iflos odam ekan, nomard bo'lib, kuchi yetganini qara shunga, ayol kishiga. Kasalxona tirikmi, qayerda tirik bo'lgan bo'ldi. Begona odamlar bilan gaplashmasdilar. O'zini tanish odami o'sha. Plan qilib borgan. Aniq-ku.